Assalamu alaikum aziz dostlar, sizler bilan doyum gidik Juni Uz kanalı va mendan yangi video. Demek bugünkü videoda sizler sevadigan mavzu bepul skillar haqida gaplashib o'tamiz. Videonu boshlashdan oldin kanalimga obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Biz esa boshladik. Demak, bugun yangi sabitga qo'shildi Stanti Legendoy deb nomlanadi. Butti nomer 1. Messi bilan kollaboratsiyaning navbatdagi bepul skillarini birgalikda ko'rib o'tamiz. Demak, birinchi bu nima sabitga barcha regionlarga qo'shildi. SSHni ham ko'rdim, Rossiyani ham ko'rdim, hammasida bor. Birinchi urovinda siz bunaqangi Messi'nin skvaradasini bepulga faqatgina vaqtinchalikka qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Demak, bitta match o'tkazganingiz evaziga. Top 10 talikka kirsangiz esa ushbu futbolkani siz 10 kunga olishingiz mumkin bo'ladi. Va albatta, 1 UTC'ga bor yo'g'i siz hisobingizni 1 UTC'ga to'ldirsangiz, ushbu demak futbolkani doimiyga qo'lga kiritishingiz mumkin bo'lar ekan. Messi'nin ushbu futbolkasi juda ham ajoyib, bor yo'g'i to'ldirishingiz kerak, sotib olishingiz ham zarur emas. Bu albatta ajoyib va bepul. O'yinga kirganingiz evaziga 5 kunga sizga ushbu parashyutni berishadi, lekin bu vaqtinchalik. Endi vaqtinchalikka faqatgina biz futbolkani olishimiz mumkin bo'lar ekan. Keyingi ko'radiganimiz Snow Fest deb nomlanadigan ushbu nimamiz bizga bepul skillarimiz Singapur regionida qo'shildi. Kunlik kiradiganimizda daily login deganini bosamiz va bizga bir martalik ushbu ruletkachadan foydalanishimiz imkoniyatini berishadi. Bu yerda passiyaniy skillar ham bor, qo'shimcha har xil kristal, prestal shunga o'xshash narsalarni qo'yishgan. Lekin u UTC evaziga ham bor, bepullik kunlik siz aylantirishingiz mumkin bo'ladi. Biz aylantirganimizga classic case kuponni taqdim etishdi. Redeem kodlari bo'lsa Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. U yerga redeem kodlarini tashlab boraman albatta. Kanal manzili opisaniyada bo'ladi. Keyingi ko'rib o'tadiganimiz bu ham Singapur regionida 3 vrakni o'ldirganimizga bunaqangi popularnosti bittasini berishadi. 200 taga popularnosti oshirar ekan 6 kill qilganimizga bundan 2 berishadi. 12 ta killga pripasovdan bitta yashik berishadi va bunaqangi popularnost bo'lsa kerak bo'lsa ham 2023 degan. 18 ta killimiz evaziga bunaqangi yashil kristal va popularnost va ushbu nimani biz 40 ta kill evaziga olishimiz mumkin. Juda ham ajoyib, halava desam adashmagan bo'laman. Kostyumchi ham yaxshi, jenski personaj uchun yaxshi kostyumchani bizga taqdim etishgan. Faqatgina bu Singapur regionida, boshqa regionlar bilan adashtirmayishingizni so'rab qolaman. Ice and Snow Boy Boy yaqinda bilasizlar, Boy Boyda boshqa skillari ham chiqadi. U skillari o'tgan safar taqdim etilmagandi. Endi bundan ozroq intro qilib bizga taqdim etishgan. Druzya bilan bitta igra o'ynaganimiz evaziga 3 ta pripasovni kuponni beradi va biz mana bu ryukzakda faqatgina vaqtinchalikka qo'lga kirishimiz mumkin. Endi vaqtinchalik bo'lsa ham sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Baribir bir necha kun siz ushbu ryukzakda katkalarda aylanib yurishingiz mumkin bo'ladi. Endi ko'rib o'tadiganimizdan yana nimalar bor? Bu yerda vход evaziga, kunlik kirishlarimiz evaziga bu ham Singapur regionida biz 3 kun kirsak mana bunaqangi pripasovni, 5 kun kirsak yashil kristal, 7 kunga pripasov nimasi keysi va 10 kun ketma-ketlikda Singapur regionida kirsak ushbu Rojdestvo ramkasini qo'lga kirishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, bu shunchaki bepul. 10 kun ketma-ket kirishingizni o'zi yetarli. Endi bu tekin ramkacha bo'lgandan keyin bemalol siz o'ynashingiz mumkin bo'ladi. Bu shunchaki ajoyib razrabochiklardan yaxshi halava deb o'ylayman. Sizga ham yoqqan bo'lsa albatta kommentda yozib qoldirishni unutmanglar. Demak, kecha Wolf bilan birgalikda ushbu sabitiyamiz bizga kirib keldi. Ushbu sabitiyamiz 16-sidan demak qo'shilgandi. Kecha prosta chiqarmadim chunki videom bor edi. Bugunga qo'shib o'tyapman. Bu yerda siz ushbu nimalarni, skillarni, popularnostlarni, narsalarni, keyslarni qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Bu shunchaki
bepul tarzda amalga oshiradi. Volk bilan birgalikda keldim, bularni Volkni ruletkasida bo'ladi deb o'ylagandim, lekin u yerga qo'shilishmadi. Bularni shunchaki sabbitga qilib bizga taqdim etishdi. Bu yerda vhodimiz evaziga bitta mana bunaqangi narsani berishadi va bu yerda ridim kodlar ham bor. Ushbu ridim kodlar orqali siz skillarni va kristallarni qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi bizda ridim kodimiz Mega Hechnik deb nomlanadi va biz Mega Hechnik orqali faqatgina narsalarni qo'lga kiritishimiz mumkin. Ushbu kostyum va bunaqangi grafitini bizga taqdim etishdi. Kostyum vremenni, lekin yomon emas albatta. Demak, sizlar terib olishingiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi ridim kodimiz Severny Volk. Demak, ushbu ridim kodni tergan holatda Severny Volk tergan holatda shu qilichni biz qo'lga kiritishimiz mumkin, yana popularnost bu yerda qo'lga kiritishimiz mumkin bo'ladi. Uchinchisi Boyevoy Volk deb nomlanadi. Uchinchi ridim kodimiz va bularni siz Telegram kanalimdan olishingiz mumkin bo'ladi. Ularni ham tashlab qo'yaman. Va bu yerda Vremenny skin va qizil kristalli siz tekinga olishingiz mumkin bo'ladi. Bu shunchaki ajoyib, albatta razrabochilardan. Demak, ushbu sabiti juda ham ajoyib tarzda bizga taqdim etilgan. Razrabochilarga tasanno. Demak, bugunga sizlar uchun tayyorlagan videom shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni, yoqmagan bo'lsa dislike bosishni unutmanglar. Demak, sizlar bilan Johnny Uz kanali edi. Videoni topga chiqishi uchun albatta omad deb yozib qo'yish izohda esingizdan chiqmasin. Sizlar bilan esa keyingi videoda ko'rishguncha deb qolaman. O'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat bo'ling.